Assalomu alaykum. Keling. Gapiring. Buni meni sevgan qizim. Meni yaxshi ko'rib qolishi kerak. Chiroyli qiz ekan. Es qilamiz. Ballazim. Bobotegim. Kel, bobotek. Buvijonini Fantomas kul. Assalomu alaykum. Kim bu огнетушитель bashara? Kalisan. Va u qiz buni sevib qolishi kerak. O, kim bu шмара? Seni yaxshi ko'rib qoladimi? Ah, ты maymun. O'tag'im yeysan? Kim bilan gaplashyapsiz? U yoqda hech kim yo'q-ku. Ismimni bilmaysanmi? Go'r so'xta. Uni siz ko'rmaysiz. Sen hazillashma. Katta pul o'ynayapti bu yerda. Men boy bo'laman. Biz boy bo'lamiz. Katta pul, sehr jodu ham yordam berolmaydi. Ko'rmayapsan buni. Kvadratsikl urib yuboribdi. Betini yarmi bormi, buni yo'qmi? Aji kuku. Nimcha buni chachish ko'p. Men buni sevaman. Bir ilojini qilmasangiz bo'lmaydi. Basharani to'g'irlab kelmabsiz, jon uka? Nimaga tug'ilding? Nimaga tug'ilding? Seni o'rniga bitta maymun tug'ilsa bo'lmasmidi? Ey! Meni sevgim nima bo'ladi, aka? E, bor yo'qolda sevgingni sallabhasiga sikasani, jinni qo'y, kenguruni qo'tag'i bilan. Ketdi mana мокрый asfalt. Eng yaqin dengiz gitar olinglar uni.